Shoshilmang tadbirkor usta akalar. Bizda sifatli ish anjomlari bor. Eltin jamoasi. Doim damda, doim ishda. Eltin mahsulotini taklif qilamiz. Bolg'a deysizmi, arrani tesha. Bizda sifatining xilma-xil sara. Hamyonbop, narxlar arzon. Eltin mahsulotini taklif qilamiz. Omburmi, bolgarkami, dollar, so'm yo tangami, layk bosish hech жалко mi, Eltin mahsulotiga to'lovda muammo yo'q, bo'lsin ko'nglingiz to'q. Bizda faqat qarzga, afsuski, savdo yo'q. Yetkazish xizmati bizda doim bor. Область yo viloyat, nima farqi bor? Farqi yo'q. Mijozi ko'p, narxi arzon. Ana. Eltin mahsulotini taklif qilamiz. Ish quroling.